Rossiyaning o'zini ahvoli, iqtisodiy ahvoli ma'lum. Hozirgi vaqtda juda ham og'ir ahvolda va kelasi yil yoki undan keyingi yilga tuzaladiganga o'xshamaydi. Mana shunday paytda endi bu atom elektrostansiyasi qurilishi shu bo'lmaganda bir 20 milliard dollar mablag'ini talab qiladi. Qayerdan oladi 20 milliard dollarni? Men o'ylaymanki, endi buni qurilish istiqbollari juda cho'zilib ketishi mumkin 10 yillarga va undan ham ko'proq vaqt uni loyihalashtirish, uni asoslarini yaratish va hokazo. Va eng muhimi, O'zbekistonda ham naqd pul yo'q 20 milliard va bo'lmaydi bu yaqin orada. Rossiyada. Demak, men o'ylaymanki, bu Rossiya O'zbekistonni atom loyihasini tashabbuskori va katta kuch bilan oldinga surayotgan O'zbekiston emas, Rossiya. Bu yerda ko'proq siyosatni ko'rayapman. Shu tadbirkor sifatida bu yerda o'zaro manfaatli tadbirkorlikni ko'rmayapman. Rossiya siyosatiga, Yevroaziya loyihasiga qanday qilib bo'lsa tortishga katta urinish bo'layotganini ko'rayapman. Yana buni bir tomoni qirrasishki, O'zbekiston hozir Amerika Qo'shma Shtatlari bilan, Yevropa bilan aloqalari katta tezlik bilan yaxshilanyapti. Va mana shu vaqtda albatta bu yerda o'sha siyosat juda ham ustuvor bo'lib ketdi-da, chunki bu atom elektr stansiyasi qurish uchun naqd pul kerak. Oldinlari o'sha xalqaro haligi banklardan, boshqalardan olish mumkin edi, lekin hozirgi kunda agar Rossiya texnologiyasi bilan O'zbekiston qurmoqchi bo'lsa, unga masalan qayerdan kredit oladi?